eng yaxshi investitsiya farzandlaringizni ilmiga qilingan investitsiyadir. Buni uy sotishga qanaqa aloqasi bor deyapsizmi? Unaqa bo'ladigan bo'lsa videomizni o'tkazib yuborishga shoshilmang. Bugungi yetib kelgan xonadonimizni pulliklarni hozirda men sizlarga sanab beraman. Qani ketdu. Birinchisi, uyimizning yonginasida joylashgan Qoraqamish territoriyasida eng nufuzli bo'lgan bog'cha ketdu. Ikkinchisi, nufuzi jihatidan bog'chamizdan qolishmaydigan maktab ketdu. Uchinchi, xonadonimizdan oldida joylashgan bolalar uchun o'yingoh ketdu. To'rtinchi, mashinalar qo'yish uchun kattagina avtoturargoh. Beshinchi, xonadonimizdan 2 ga 6 metr bo'lgan balkon qismining tagida joylashgan podvol qismimiz. Qadr bilan qadrdorlar, sizlarga xonadonimizgacha bo'lgan qulayliklarni ko'rsatib o'tdim. Endigi gal xonadonimizga ketdu. Xonadonimiz to'rxona, yevroremont, razdelning sanuzellarimiz va devorlarimiz tikliat qilingan. Okey, nima qilamiz? 6-chisiga xonadonimizning narxini qo'yib yuboramizmi? Unaqa bo'ladigan bo'lsa, 6-chisi Qoraqamish 2-1, to'rxona, yevroremont 83900.